Voy do'larim, sizlar bilan yana Old Baxil va bugungi mehmonimiz Ali Bayev. Qani, ketdi, tug'a. Oppa. Давай, tug'a. Oppa. Voy. Qani, давайте, блядь, oppa. Assa. Voy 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 voy. Tug'a, aytdim men sizga, вообще qattiq o'ynayman deb. Давай, tug'alar, qaranglar hozir. Bunisini ham buraman, блядь. Oppa. Voy voy voy. Oppa. Assa. Voy, ko'rdinglarmi, tug'alar? Shu joyga bitta layk bosib ketish kerak. Onasini ham sen qara. Headshotni berib tashlayman hozir, ko'rasizlar. Давайте, ketdi. Oppa. Voy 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 voy. Давай. Oppa. Давай, tug'a, kattasiz. Voy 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 voy. Orqadan kelmay, tug'a. Oppa. Voy voy. Глазок. Voy voy, чёртин paxa, voy. Короче, today berilgan maslahat. Mana shu yerga yotib olib otsanglar, чётко bo'ladi, lekin ko'p yotib yubormanglar, turmay qolmasin yana. Oppa. Voy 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 voy.